Nima bo'ldi? Yig'ilib qoldimi? Yo'q, hal etmayapti. Bolalar, meni tabriklanglar. Ha? Yana nima karomat ko'rsatding? O'qishga kiribman. Qabul qilishibdimi? Qada. Ey, zo'rku, tabriklayman do'stim. Kel o'tir. Eng asosiy yangilikni aytmabman-ku. Mana, ol Murod. Qayerdan olding? Dadamga bo'lgan voqeani aytib berganman. Sen uchun boshqalar aziyat chekmasin deb berdilar. Bu yerda qancha? 500 ming. Nima? 500 ming? Ha, 500 ming. Birdaniga aqlli gapirib ketganingga hammasini olib kelibsanmi debmiz? Shuni berganlarga shukr qilsang-chi. Buni qo'shsak ham baribir 2 million yetmaydi. To'g'ri. Balki uydagilaringa aytarmiz, ha? Esing joydami? Ularga nima deyman? Ishonchlaringni oqlolmadim, bergan pullaringni ishlatib qo'ydim deymanmi? Yo'q. Bobo mendan qattiq xafa bo'ladilar. Men ish topishim kerak. Biror bir restoran yoki kafega kirib ishlashim kerak. Senlar ham qarab turmasalaring kerak? Qarab turmaymiz. Havo turlanma. Biz ham ish topamiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi ko'zimizga qarab yuradigan bo'ldik-da. To'g'ri. Meni deb bo'ldi hammasi o'zi. Uzr so'rayman, og'aynilar. Murod, bolam, qayerdasan? Shu yerdaman, bobojon. Ha, bolam. Dars qilyapsanmi? Ha, dars qilyapman. Rosa charchagandirsan. Birpas dam olsang bo'lardi. Yana ozroq o'qiy, keyin bemalol dam olaman. Mayli, mayli. Barakalla. O'qib olam. Xo'p, mayli. Yaxshi dam oling. Xo'p. Qayerga kelgandim? Ha, mana. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldinglarmi? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yashab turdingmi, bolam? Rahmat. Choydan ich, bolam. Ertaroq tursang bo'lmaydimi? Soat nechi bo'ldi? Nega sahardan bolaga baqirasan? Bola bechora yarim kechagacha dars qildi. O'qish osonmi senga? Ha, bilamiz akam qanaqa dars qilishlarini. Ana. O'g'lim, bugun o'rtoqlaring bilan tayyorlanishga borasanmi? Yo'q, oyijon, bugun DTM qog'ozini olishga boramiz. Ha, yaxshi. Ana, amin. Meni boradigan joyim bordi. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lom. Sizlar o'tiraveringlar, o'tiraveringlar. Dada, men ham boraymi? Yo, men o'zim, o'tiraver. Menga qara, bola. Bu yil nima qilib bo'lsa ham o'qishga kirishing kerak. Tushundingmi? Bobong oliy ma'lumotli, ziyoli bo'ladi deb sendan umidlari katta. Ularni xafa qilmagin. Xo'p, dada. Hali ko'rasiz. Birinchilar qatorida kirib ketaman. Tayyorgarligim zo'r. Hali ko'ramiz. Buni qara, chiqmaydimi, ha? Va nihoyat DTM qog'ozimizni oladigan kun keldi, ya. Ishga kirib ketaylik, to'g'ri. Aytganing kelsin. Chaqira qol, chaqira qol. Ey, Murod, chiqa qol. Ey, buncha qolib ketding? Atayin qilmadim-ku. Yaxshi keldingmi? Yaxshimisan, o'rtoq? Chiqishing buncha qiyin. Bo'ldi, gapni qo'ylaring. Kech qolamiz. Ketib yuring. Ha, bo'ldi. Ketdik. Bo'l, yuraq ol. Ojon, iltimos, siz ham yuring, men uyalyapman. Voy, esing joydami? Qachongacha orqangda yugurib yuraman? Sen ham unday odamlarga o'xshab mustaqil bo'lmaysanmi?
bor, o'zing olib kel. Men shu yerda kutib turaman. Oy jon, u yoqqa borib nima deyman? Shuni ham men o'rgatishim kerak. Borasam, dedimi qog'ozim bering deysan. Oy jon, iltimos, siz ham yuring. Uf, jonga tegding. Bitti ish qo'lingga kelmaydi. Uf, yur bo'la qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. E? Xo'sh, detimi olgani kelgandim. Seni? Ha. Seni maktab o'quvchisi deb o'ylabman. Yo'q. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ismi familiyang? Javlonov. Javlonov? Isming? Bobur. Boburjon. Ha. Mana bu sen bo'lsang kerak-a? Ha. Ha, menman. Mana bu yerga qo'l qo'yib ol. Rahmat. Arzimaydi. O'qishga kirib ket. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz DTM qog'ozini olishga keluvdik. Bu yerga hamma DTM olishga keladi. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Familiyangiz? Kenjayeva Asal Temirovna. Kenjayeva Asal Temirovna. Kenjayeva. Mana. Kenjayeva Asal. Marhamat. Rahmat. Mana bu joyga qo'l qo'yasiz. Mana. Rahmat, bo'ldimi? Bo'ldi. Yur. Ha, shu o'qishga kirib olsak bo'ldi. Qiziqari. Yaxshi qiz. Bizni ham selfiega olmaysizmi? Chiroyli bo'lib chi berardik. Bizaga filtr shart emas, o'zini kamerasi olib ber. Ey, qo'ymaysan. O'rtoq, anu Nodirani ko'rdingmi? Ko'rdim. Voy, toba qildim. Bitirganimizga endi bir oy bo'ldi-yu. Allaqachon bizni ko'rsa, eslolmaydigan bo'lib qopti. O'zi ta'tilda ko'chalarda ko'rsa ham bizlarni mensimasdan salom alik qilmasdi. Ha. Menga u hech qachon yoqmagan. Shuncha yil zo'rg'a chidadim. Boshqa u bilan bir joyda o'qmasligingdan xursandman. E, gapirma. Yaxshi ham bitta joyda o'qimaymiz. Yur, detimani olamiz. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. DTM qog'ozi shu yerda tarqatilyaptimi? Ha, shu yerda. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ism familiyangiz? Abdurahim va Tahmina. Abdurahim va Tahmina. Tahmina, ha. Mana shu singlim? Xuddi o'zi. Voy xudoga shukr. Xunuk tushdimmi deb biroz xotirlangandim. Har doimgidek zo'r chiqibdi. Hoy, to'xtang singlim. Ha? Qo'l qo'yib ketmaysizmi? Voy, uzr, esimdan chiqibdi. Mana bu yerga qo'l qo'yasiz. Arzimaydi. Ota-onang qarshilik qilmadimi? Yo'q, umuman qarshilik qilishgani yo'q. Qizim qaysi o'qishga kirsang ham kir bemalol, biz qarshi emasmiz deydi. Ey, meni uyimdagilarni hammasi qarshilik qilishdi. Qizlar, bolaga bu o'qish bo'lmaydi. Boshqa joyga borib gaplashinglar. Lekin yana birga o'qiyotganimizdan rosa xursandman. To'g'ri. Yana birga bo'ldik. Ha. Qizlar, iltimos, boshqa joyga borib gaplashinglar. Lekin baribir uyimdagilar qarshilik qilishdi-da. Uyingdagilar seni tushunmayapti. Qizlar, sizlarga nima dedim? Boshqa joyga borib gaplashinglar. Bu yerga abituriyentlar DTM olishga kelishadi. Karimova. Karimova. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Bugun hamma informatikaga topshirgani kelganmi? Meniki Rahmatullayeva.
Mana. Mana. Mana bu yerga qo'l qo'yinglar qizlar. Shunaqa. Kecha o'zi ham 3 yarimda uxladi. Tayyorlanibmi? Menda ham har kuni shu ahvol. Tezroq shekirsak yaxshi bo'lardi. İyi. Hay, singlim. Detimingiz tashlab ketyapti. Qizlar. Bolalar, meni fakultetim bu tarafta ekan. Men ketdim DTMimni olib. Mayli. Mayli, mayli, gaplashamiz. Gaplashamiz, bo'ldi, xo'p. Bolalar, ketdik biz ham tez-tez DTMimizni olaylik. Ha, ketdik, yur. Ketdik. Ha, to'g'ri. Sarvar. Birinchi sen ola qolgin. Oramizda eng aqllisi o'zingsan. Ha, to'g'ri, boshlab ber. Bor, ol. Mayli. Kechirasiz. Labbay. Voy. Assalomu alaykum. Valik, DTM olishga kelganman. Xo'sh, ism familiyangiz? Sobir va Mahliyo. Qaysi fakultet? Informatika. Mana shu? Ha, mana shu. Qo'l qo'yvoring. Rahmat, arzimaydi. Yaxshi qiz, tanishib qo'ysak bo'lardi, balkim kursdosh bo'lib qolarmiz. Sizni men bilan o'xshaysiz. Hali aniq emas. Do'stim, xafa bo'lma. Hali birinchilardan bo'lib o'qishga kirib ketsang, hammasi pushaymon yeydi. Ey, mavzudan chetlashmaylik, ol. Xo'sh, ismi familiyangiz? Shu institutga kirsak, bizni ham guruhga qizlar tusharmikan-a? Bo'lsa bordir. Yo, sen nima? Institutga qizlarni ko'rgan kirmoqchimisan? Ha, yo'q, ey. Yigitlar. Labbay. DTM olishga kelganmisizlar? Olinglar. Ismi familiyangiz? Xolmirzayev. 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 Xolmirzayev Oybek. Mana. Ha? Sizniki? Botirjon Qobilov. Botirjon Qobilov. Mana, sizniki. Oling. Qo'l qo'yinglar, bolalar. Bo'ldi, xo'p. Qayerga? Mana bu yerga. Men. Siz ham. Mana. Rahmat. Omadinglarni bersin. Aytgan rahmat. Ertaga kelib qolganini olishsa, hammasi zo'r. Endi uyga borishim kerak. O'g'lim meni kutib qolgandir. Qanday yaxshi. Ha, bolalar, aytgancha mening imtihon kunim aniq bo'ldi. Ey, zo'r-ku. Qachon ekan? Ro'parasi bir haftadan keyin. Ha, hech qancha qolmabdi-ku, ha? To'g'ri. Ha, sizlarga qachon ekan? 10 kundan keyin imtihon boshlanar ekan. Ha, ozgina vaqt qoldi-ku. Ha, tayyorgarlik ko'rish kerak. To'g'ri. Nima yangiliklar? Men kecha uyda zerikib yotib, Instagram ochgandim. Endi ochdingmi? Men ochganimga 2 oy bo'ldi-ku. Voy. Men ochganimga 1 yil bo'ldi-ku. Endi har kun rasm qo'yib jonga tegar ekansan-da. Ey, bolalar, yig'ishtiringlar shu internetni. Hali oldinda katta imtihon bor. Tayyorlanishimiz kerak. To'g'ri. U bu narsa yeb olmaymizmi? Mayli, mayli. Qorong'i chiqib ketdi. Yaxshi. Qara olasizmi? Assalomu alaykum oyijon. Charchamadingmi? Va alaykum assalom qizim. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi keldim. Charchamadingmi? Yo'q. Imtihonlaringga qancha qoldi? Xudo xohlasa, 10 kun. Voy, hech qancha qolmabdi-ku? Biror narsani bilasanmi o'zi? Voy, bu nima deganingiz, oyi? Har kuni kechasi soat 2 gacha tayyorlanaman-ku. Voy qizim, endi so'radim qo'ydim-da. Odamni ko'ngliga tegadi ham demaysiz, oyi. Mayli qizim, bor sen darslaringni tayyorlagin, xo'p? Bora qol. Hmm.
İmtihanı geç kaldın ki. Shohruh, tinchlikmi? Nimaga bizni chaqirding? Nima bo'ldi? Imtihon qalay o'tdi? Ko'rinishing nega bunaqa? Tinchlikmi? It qo'ydimi nima balo? Tamom bo'ldim, bolalar. Imtihonga kech qoldim. Meni kiritishmadi. Necha daqiqaga kech qolding? 1.5 soatga. Nima? Bolalar endi nima qilaman? Bo'ldi. Yiqilding, boshqa nima ham qilarding? Biror ilojini topmasak bo'lmaydi. Keyingi yilni kutasan. Boshqa ilojing ham yo'q. Bo'lmaydi. Dadam o'ldiradilar. Shunga nima qilib bo'lsa ham o'qishga kirishim kerak. Nega kech qolding o'zi? Endi nima farqi bor? Undan ko'ra biror ilojini top. Menimcha buni iloji bor. Qanaqa? Ayrim chet el universitetlarida hali ham hujjatlarni qabul qilish davom etyapti. Xohlasang, o'shalardan birortasiga topshirish mumkin. Agar ulardan birortasiga topshirib kirsang, yana keyingi yil o'zing xohlagan universitetga o'qishingni ko'chirishing mumkin bo'ladimi? Bir yil chet elda o'qiysan, keyingi yil yana oldimizga qaytasan. Ma'qulmi? Dadam nima derkanlar, ha? Ha, so'rab ko'r. Esing joydami? Dadasini fe'lini bilasan-ku. Agar buni imtihonga kechikkanini bilsa, o'sha zahoti buni o'ldirib qo'yadi. Javoshirib ording-ku, sen ham. Roziman. Nima qilishim kerak o'zi? Hujjatlaringni elektron nusxasi yoningdami? Menimcha bo'lishi kerak. Mana bor ekan. Yaxshi, unda bolalar ketdik. Birorta internet kafe topaylik. O'sha yerda onlayn ariza topshiramiz. Biror bir universitetga. Mayli, qani ketdikmi? Ketdik, bo'pti. Borishim shartmi? Yarim soatda tayyor bo'ldi işte. Ha oğlum, bugun bar vaqt uyg'onibsanmi? Assalomu alaykum dadajon. Yaxshi yotib turdingizmi? Va alaykum assalom. Ha bu, kallangni saharlab qayoqqa otlanding? Bugun o'rtoqlarim imtihoni edi. O'shanga ularni qo'llab-quvvatlagani bormoqchi edim. Ha. Anu do'stim bor edi-ku, Komil. Shuni o'g'li o'qishga kiribdi. Xabaring bo'ldimi? Yo'q, tabriklayman. Menga qara. Imtihoni seniki bilan bir kunda edi. Uni javob ertasiga yo chiqqan. Seniki nima bo'ldi? Kecha shuni so'rayman desam, xolingdan chiqmading, o'g'lim. Bugun tabriklasam bo'ladimi yo hamma yoq sharmandami? Menmi? Men kirdim.
راستم؟ ها راستن داده جان هنه مگونده برا آغاز گپر میسن تبرکلی من که یه آتا آقل یوزم زیارو خبسن هنه مگه عید میسن برا آغاز شو قنقه قلب عیدشنو بلمدم داده جان ها یخشه برکله یوزم نیرگه قرط مبسن کل اوزم تو ارلب قیمار انه یخشه سیز نه اغلینگیز منده منه بونه چکره اکر قذب قوی Men yoshligimda birinchi yili imtihon kuni uxlab qolganman. Rahmatli buvangni jahli yomon edi. Shunga aytolmasdan hammaga o'qishga kirdim deb aldab yurgandim. Ish qilib, sen aldamayapsanmi? Yo'q-e, nega aldayman dadajon? Ha, yaxshi. Barakalla. Yur bo'lmasa. Mayli bo'lmasa, men ketdim. Endi yaxshi topshir. Sharmanda qilma. Sharmanda qiladigan bo'lsang, mendan ko'rasan. Ko'radigan. Xolim. Imtihon ketayotgan bolaga ham shuna gapni gapiradi. Uzr dedi. Omadingni bersin bolam. Rahmat. Hoy, suv bilan shiqiladingni oldingmi? Oldim, oldim. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin. Yaxshi borib kelgin. Mayli. Bo'pti. Alloh akbar. Omadim bersin bolam. Endi dedi, taltayib ketmasin deyman-da. Akam, imtihonni qanaqa qilib topshirganlar? Har kuni Instagramda o'tirardilar. Uydagilarni oldida dars qilgandek bo'lardilar. Endi biz ham shunaqa o'qishga kiramizmi? Ko'raylikchi, agar akam zo'r ball olib o'qishga kirsalar, biz ham shunaqa qilamiz. Bo'pti, ketdik. Borana uni chaqir chiqadimi yo'qmi? Yana amuncha qolib ketdi u. Ha, anani chiqdi. Uzur. Vay bu. Kim mi ki bu? Vav. Çıktın mı? Yakşat ki o. Vay. Kimdi ki bulardı? Meniki de. Dedem soğuğa kıldılar. Ye tebrikliyim ben. Rahmat. Nimani şarafatı bilen soğuğa kılındı. Sonra ki? Aytkençe. Nimani şarafatı bilen? Nimani bulardı? Okşuk ekirgenimdi de. Ey sen, o'qish tugur, imtihonga kech qolding-ku. Nima, dadangga yolg'on gapirdingmi? Adashmasam, yarim soatdan keyin 3 kishi imtihonga kirish kerak. Voy, rostdan. Hayda, hayda, ketdik. Tez-tez. Qayerga ketyapsan? Hech qayerga ketmaysan. Vaqt bo'ldi. Ketdik. Bo'pti bolalar, men sizlarni shu yerda kutib turaman. Bir mazza qilib aylanib keling. Alo. Ha, Murod, qalaysan? Ha, Sarvar. Imtihonni javoblar chiqdi. Xabaring bo'ldimi? Yo'g'i. Nima bo'ldi? Kirdingmi? Ha, endi. Tabriklayman do'stim. Grantga o'qishga kiribman. Yo'g'i. Tabriklayman. Zo'r-ku. Xursandman. Ha, shu desang, uydagilar, qarindoshlar hamma tabriklab yotibdi. To'xtab tur, menga Baxtiyor qo'ng'iroq qilyapti. Men senga o'zim qo'ng'iroq qilib yuboraman. Bo'pti, xo'p. Alo. Alo, Murod. Ha, Baxtiyor. Men o'qishga kirdim. Ha, senammi? Zo'r-ku do'stim. Ha, shunaqa. Budjetmi yoki kontraktmi? Kontrakt bo'lib qoldi-da, do'stim. Kontrakt. Mayli, xafa bo'lma, do'stim. Kiribsan-ku. Ha, to'g'ri aytasan. O'zingcha kirdingmi? Hali bilmadim. Hozir saytga kirib tekshiraychi. Bo'pti. Senga aytib yuboraman. Esingdan chiqmasin-a? Xo'p. Xo'p. Ha, mana.
Tamam. Uydagilarim yine nima deyman? Super kontrakt degan? Shunaqa dadajon. Qancha ekan u? Haliga taxminan 35 million to'lash kerak. Nima? 35 million? Esing joydami sen bolani? Haq qayerdan topamiz shuncha pulni? Yaxshilab tayyorlanganingda super kontraktga emas, oddiy kontraktga ilingan bo'larding. O'tirding internetda, o'yin o'ynab. 35 million? Yo'q, sen bu gapni qanday o'ylab gapiryapsan? Bo'ldi qil. Bular ish bo'pti. Seni boqmaydan qon bosimim oshib ketyapti. Hey, o'zingni bos. Deyma bolaga. Sotak. Dada, ahvolini qarang. Dada, men hozir kelaman. Dada, uzr. Bitta o'qishni ham eplay olmading-a? O'qi, o'qi deb xudoni zorini qildim. Betayin og'aynlaringga qo'shilding. Internetda o'tirding. Mana ahvol. 35 million o'ylab gapiryapsanmi? Ol oğlum. Bu senga. Baba, bu nima? Haligi nafaqa pulimni yig'ib qo'ygandim. Bu pullar kontraktni to'lashga yetadi, bolam. Ol. Dada, shuncha pulingiz bormidi? Sen meni nima deb o'ylading? Bu pullarni mana bu nevaralarimni yaxshi kunlarga ishlataman deb yig'ib qo'ygandim-da. Mana bunga nasib qilgan ekan. Bobo, men buni ola olmayman. Unday qilmang. Axir hali singillarim ham bor. Hey bolam. Hali singillaring kichkina. Bular katta bo'lguncha bunaqa yana qanchasini yig'ib qo'yaman, to'g'rimi? Bizga pul kerak emas. Biz grantga o'qishga kiramiz. Ana, eshitdingmi? Meni qizlarim hali grantga o'qishga kirishadi, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Sen bu pullarni olaver. Nima bo'lganda ham o'qishing kerak, bolam. Bir kuningni ham bekor ketkizma, xo'pmi? Xo'p. Shu pulni to'lab kela olarsan? Hech bo'lmasa shu ishni eplagin. Xo'p. Mayli, rahmat bobojon. Ehtiyot bo'lgin. Obbo dadam ey. Shuncha pulni indamay hab berib yubordingiz, a? Nima sen meni pulimga achinyapsanmi? Yo'q. Katta bo'lganda keyin ishlab topib, bundan ko'pini ham olib kelib beradi bolam. Qo'y, xudo xohlasa. Ha. Men choyxonaga borib, ulpatlarimga bir maqtanib kelayin-a. Nevaram o'qishga kirdi, a? Rahmat dadajon. Rahmat dadajon. Boringizga shukr. Rahmat dadajon. Bolalar, meni ham tabriklasanglar bo'ladi. Ha, nima bo'ldi? O'qiydigan bo'ldingmi? Bobom 1 yillik kontrakt pulini berdilar. Mana. O, zo'r-ku. Tabriklayman og'ayni. Birga o'qirganmiz-da. Sen-chi, o'zing nima qiladigan bo'lding? Men ham o'qiyman. Uydagilarim to'laydigan bo'lishdi. Ha, zo'r-ku. Yana 4 yil birga o'qirganmiz-da, bolalar. Ha, shunaqa. Ha, faqat mendan tashqari. Qo'y, siqilma do'stim. Atigi 1 yilgina xolos. Yana keyin bizni oldimizga qaytasan. Ha, aytgancha. O'qishga kirganing to'g'risida biror bir ma'lumot keldimi?
Yok, hali cevaplar kelmadi. Hey, mayli. Shunday kunda xafa bo'lish yo'q. Shunaqa. To'g'ri, xushxabarni yuvish kerak. O, mana shu joyda kallang ishladi. Yuringlar, biror joyga boramiz. Shoshmanglar, avval shundoq institutga borib, kontraktimni to'lab kelaylik. Esing joydami? Bugun kech bo'ldi. Ertaga bemalol borib to'laysan. A, yo'g'i, men hozir to'lash kerak ekan deb pulni quchoqlab yugurib kelman. Do'zirliging shundan ma'lum. O'qishga boraman deb formangni ham kiyib kelmabsan-da. Javunchal emas, bolalar. O'tiraveramizmi shunday? Bormaymizmi biror joyga? Shoshmanglar, bo'lmasam men uyga qaytib pulni tashlab chiqay. Keyin hammamiz gamburger yegani boramiz. Bo'ladimi? Nima? Gamburger? Yana qanaqa gamburger? Balki yoniga to'rtta gumma ham buyurtma qilarsan. Ha, bir mazza qilaylik dedim-da, endi. Yig'ishtir gamburger pamburgeringni. Bizlar hozir restoranga boramiz. Eng zo'riga. Keyin u restoranning pulini bir oy idish tovoq yuvib to'laymizmi? Men idish tovoq yuvishni bilmayman. Kim senlarga idish tovoq yuvasan deyapti? Buncha qo'rqasanlar? Xavotir olmalaring, o'zim to'layman hammasini. Senda shuncha pul bormi? Nima deyapsan, o'rtoq? Qayerdan olding shuncha pulni? Dadam berdilar. O'rtoq, qayerdan olding? Pul zavodida ishlayapsanmi? Qanaqa ish? Dadam berdilar. O'qishga kirganim uchun. To'g'rirog'i, aldaganim uchun degin. Nima farqi bor? Hozir kirmagan bo'lsam, shu hafta kiraman. Ko'rasizlar, aniq kiraman. Hali onlayn imtihonlarga ham tayyormasan. Tayyorman. Senlarga nima? Shuni aytaman-da. Borasanlarmi, yo'qmi? Men boraman. Ha, nima? Tekin joyga sekin borgin deyishgan. Ketdikmi, o'rtoq? Oxirgi marta so'rayapman, borasanlarmi, yo'qmi? Ha, bo'pti, ketdik. Mana bu boshqa gap. Mana bu boshqa gap. Ha, mayli, yuringlar. Alo. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Menmi? Sen bo'lmay kim? Qayerdasan? Namuncha shovqin bu? Men o'rtoqlarim bilan Murodning uyidaman. Yo'g'e? Nima bor ekan Murodning uyida hammangga? Biz futbol ko'ryapmiz.
Ha, futbol ko'ryapsiz mi? Yaxshi. Aldamayapsanmi ish qilib? Yo'q, sizni aldamayman-ku, dadajon. Aldamaysan. Hozir. Futbol ko'ryapmiz degin. Qachondan Murodni uyi mana shu restoranga ko'chib qoldi? Haligi dada biz o'qishga kirganimiz shunchaki nishonlayotgandik. Nishonlayapmiz? Men senga nishonlashni ham, yolg'on gapirishni ham ko'rsataman. Qani, hayda mashinangni. Ketdik. Yur. Yolg'onchi. Ko'tarsang-chi. Yur. Hozir. Kechiringlar bolalar. Kechirasizlar. Bizning shartimiz tugadi. Shunga bo'ldi, bo'ldi. Voy, Shohruh. Ye? Bolalar? Shohruh qani? Telefon qilchi. Bor, tur, qarab kelgin. Bor, qarab kechi. Qochib ketmadimikan? Qochib ketmadimikan? Agar qochib ketgan bo'lsa, tamom bo'ldim deyaversin. Qaraginda, undan oldin o'zimiz tamom bo'lmaylik. Ko'tarmayapti. Ko'tar. Bolalar, yo'q hech qayerda. Mashinasi ham yo'q. Nega? Nima qilamiz? Voy-ey. Sen o'qishga kirganingni eshitib, butun qarindoshlarimiz kelishdi ya, o'ziyam qizim. Voy, shuni ayting, oyi. Tug'ilgan kunimda ham shuncha mehmon kelmagandi. Voy, rostanam. Shuncha bo'lib kelishmagandi-ya? Ha. Ha, aytgancha, oyijon. Dadam qayerga ketdilar shu paytda? Dadangning ishxonasidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Shunga shoshib chiqib ketdi-da. Tinchlikmikin? Ha? Ish qilib tinchlik bo'lsin, doyi. Ha, tinchlik bo'lsin. Oyjon, keling bitta selfi chaylik. Nima? Selfi? Qanaqa selfi? Kuni bilan mashnaqa qilib charchamaganing hayronman-e. Ya o'zing tushur, charchadim-a. Oyi, keling. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'pti. Keyin. Zafar, hisobni berchi. Bugun bizni aziz mehmonlarimiz qancha xarajat qildi ekan. Gavdalaring chumoliday bo'lsa ham ishtahalaring filligida ekan. Yomon emas. Sizlardan 4 million. Nima? Qanaqa 4 million? Har birimizga 1 milliondan to'g'ri kelar ekan. Mana hisob.
o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Voy voy. Buni nollarni ko'pligini. Yigitlar, hisobni naqd to'laysizlarmi yoki plastik kartadami? Bizda buncha pul yo'q. Iye? Nimaga yo'q? Bizda buncha pul nima qilsin? Iye, bu yoq qandoq bo'ldi? Pullaring bo'lmasa, nima qilardilaring? Bu yerda ovqatlanib. Yedingmi? Pulini to'lab qo'y. Shohruxga telefon qil. Qo'ng'iroq qildim, ko'tarmayapti. Ablah. Ablah. Ey o'zi, oldilaringdan biror tin chiqadimi? O'zlaring bilan birozim olib kelgansanlarmi? Salom bolalar. Bunaqa yomon qaramanglar. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Faqat jahllaring chiqmasin, xo'p? Shu desanglar, kecha restoranning eshigining oldida dadam meni majburlab olib ketib qoldilar. Qo'limdagi telefonim bilan pullaringacha tortib oldilar. Bugun ishga ketganlardan keyin zo'rg'a chiqdim uydan. Xullas, kechagi qilgan ishim uchun meni kechiringlar. Nimaga ketib qolding, Shohruh? Kecha nimalar bo'lganini bilsang edi. Nima bo'ldi? Birorta ishkal chiqardilaringmi? Tamom bo'ldim. Bobom necha yil nafaqa pullarini menga qo'shqo'llab berib yubordilar-a? Men noshut esa buni yeb yubordim. Ketdi shuncha pul. Endi o'qishimni nima qilaman? Qayerdan olaman shuncha pulni? Tushunmadim. Nima, pulingni yo'qotdingmi? Yaramas yolg'onchi, hozir seni yo'qotaman. O'zingni bosh qo'y. Bitta ham gapingga tushunmayapman. O'zingni bosh. O'zini bilmaganlikka olishinichi buni. Nima bo'ldi o'zi? Nima ham bo'lardi? Kechir, restoranga Murod kontraktidan to'lab yubordik. Qancha to'ladilaring? 4 million. Nima? 4 million? Shuncha ham yeysanlarmi, ochofatlar? O'ldiraman seni. Ey, qochi. O'zingni bos bo'ldi. Tinchlan, o'tir. Nima? 4 million xarajat qilibmizmi? Ha. Yana taksiga ham 10 ming to'ladik. Kalangi oydami? Shuncha xarajatdan keyin taksida kelishga bali bormidi? Murod mazasi bo'lmay qoldi. Nima qilishni bilmay qoldik. Avtobusda kelmaymiz-ku axir. Endi kontraktimni nima qilaman? Bobomga nima deyman? Uydagilaringga aytmading ish qilib? Jinnimisan? Qanaqa qilib aytaman? Bobom infarkt bo'ladilar. Dadam esa meni o'ldiradilar. Pulni qolgan qayerda? Men uyimda. Yashirib qo'ydik. Murod uydagilariga kontraktimni to'laganman deb aytdi. Endi nima qilaman? Siqilma do'stim. Bu ovqatlarni bitta o'zing yemading. Bizlarni deb bo'ldi hammasi. Bir ilojsin qilib topamiz. Qayerdan olamiz shuncha pulni? Meni ozgina yig'ib qo'ygan pulim bor. Menda ham bor. Men ham harakat qilaman topishga. Sen umuman gapirma. Harakat qilaman, o'rtoq. Bir ilojini toparmiz. Bunda oldin qo'limizda borin to'playlikchi. Agar yetmasa, biror joydan ish toparmiz. Shuna qilamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Kelishdik. Maktabga o'qituvchi kerak.
Yok yok. Muzlatgich tutadigan usta kerak. Yok. Bu ham qo'limdan kelmaydi. Restoranga ofitsiant ishga olamiz. Mana shunga borsam bo'lar ekan. Ha, o'g'lim. Nima qilyapsan? Hech narsa, dada. Shunchaki o'tiribman. Oldingdagi gazeta qanaqa? Ha, bu oddiy gazeta, talabalar uchun. Unaqa qiziqarli emas. Talabalar uchun ham gazeta chiqdimi? Eshitmaman. Ha, mayli. O'qiyver. Onasi? Ha? Buyoqqa qara. Ha, dadasi? O'g'lingni qara. Nima qipti Sarvarga? Ish qidiryapti. Voy, pul kerak bo'lib qoptimi? Ham o'qib, ham ishlamoqchidir-da. Voy, nega ish qidiradi? Ha, endi katta yigit bo'lib qoldi. Mas'uliyatni his qiladi. Tushundingmi? Ha. Ha, otdi o'g'il. Shunaqa tarbiyali, o'qimishli o'g'limiz bor. Tfu-tfu-tfu, ko'z demasin. Alo. Ha, Murod, qalaysan? Yaxshimisan, Sarvar? Yaxshi, rahmat, o'zingchi? Nima gaplar? Yaxshi, rahmat. Nima bo'ldi? Ish topdingmi? Yo'q, sen-chi? Men ham 3 ta 4 ta joyga telefon qilsam, uni bilasizmi, buni bilasizmi deb gapni rosa cho'zdi. Men qo'shnilarimizdan so'rab ko'raman. Shunaqa qilgan o'rtoq. Bolalardan xabar bormi? Baxtiyor bilan Shohruxdan bir ish chiqmaydi. Murod, balkim Shohruxni dadasidan qarz olib turarmiz-a? Nima deding? Shoshma, undan oldin Shohruh bilan maslahatlashib ko'raychi, keyin birga bo'lar. Ha, unda bugun yoki ertaga ko'risharmiz, a? Ha, o'sha ish masalasini bafurja gaplashib olardik. Bo'pti, og'ayni, men Baxtiyor bilan Shohruhga aytib qo'yaman. Mayli, bo'pti, ko'rishguncha, xayr. Aka, sizni kechki ovqatga chaqirishyapti. Hozir chiqaman. Orqa ko'chadagi Dilshod aka bor-ku? Shuni ham o'g'li o'qishga kiritdi. Ha, yo'g'i? Qaysinga? Sen o'qiyotgan o'qishga. Ha. Ha. O'tgan yili ham kira olmagandi. Mana bu yil kiribdi qoyil. Yaxshi bo'pti. Sarvar o'g'lim, bu nima? Kimniki? Javoningdan topdim. Dadasi qarang. To'lla pulichi. Oching. Ye? Bu nima? Bu pullar qayerdan keldi? To'g'risini ayt. Gapir o'g'lim, gapir. Shuncha pulni qayerdan olding? Qayerdan olding? Bu pullar meniki emas. Ya. A seniki bo'lmasa, javoningda. Nima qilib turibdi shuncha pul? Ha. Bilmayman. Nima? Do'dirmisan? Nega bilmaysan? Shuncha pul. Hozirroq ayt. Kimniki bu? Nima ishlarga aralashib yuribsan? Hozirni o'zini majaqlab tashiyman. Voy dadasi. Ayt. Voy dadasi, o'zingizni bosing. Voy,
Tilini yutuvar deyimi? Ayt dedim senga. Oy xudoyim. Hey, bu gapiradiganga o'xshamaydi. Hozir o'rtoqlarga qo'ng'iroq qilay. Dada, dada iltimos. Sizga hammasini o'zim tushuntirib beraman dada. Bu pul meniki emas, lekin yomon ishlar qilganim yo'q. Hozir hammasini o'zim tushuntirib beraman. Bo'ldi dadasi. İş topdin mi? Yok. Top olmadım. Bo'pti mayli. Baxtiyor. Nima? Senga bir gap aytmoqchi edim. Gapiraver. Mana buni uyimdagilar topib olishdi. Yaxshiroq joyga bekitmaysanmi? Oyim xonamni tozalashlarini bilmabman. Endi men bilmayman. Bu Murodning puli. Murod bilan Shohruh kelsin. Maslahatlashib gaplashamiz. To'xta qo'ng'iroq qilaychi. Alo. Murod, kelyapsanlarmi? Ha, bo'pti, kelaveringlar. Ha, keldilaringmi? Nega bizni chaqirding? Tinchlikmi? Murod. Bu yerda nima qilyapti? Sarvar, axir bu senda edi-ku. Do'stim, kechir. Noiloj qoldim. Sal qolsa, ular seni ota-onangga qo'ng'iroq qilishardi. Endi seni dadang, bizni uyimizga borib, hammasini aytib bersalar, keyin nima qilaman? Yo'q. Dadam bunaqa surishtirib o'tirmaydilar. Hozir sen mendan ko'rasan. O'tir joyingga. Nima ushmoqchimisan? Seni. Murod, bo'ldi qil. Bu noiloj qolgandan aytgan. Aslida hammasiga mana aybdor. Sen nega hamma aybni menga to'nkayapsan? To'g'ri-da. Ha deb bir-birimiz bilan urushgandan ko'ra mana buni qayerga qo'yishni o'ylash kerak. Men buni uyimga olib bora olmayman. Dadam bilsalar tamom bo'laman. Baxtiyor, mana bu senikida tursin. Xo'p, berlaring. Senga omonat. O'zi senlar ish topdingmi? Hozircha yo'q. Chiqdimi? Mana qarayapmiz-ku, topolmayapmiz. Ofitsiantlik qilish qo'limizdan kelarmikan? Men bilmadim. Men ham bilmadim. O'zi qanaqa ishlar bor ekan? Sen o'ynaydigan narsa emas bu. Voy, nima? Ichida tilla bormi? Ha, bor. Undan ko'ra Xadichaga qarab, mana bu yerlarni yig'ishtirib qo'y. O'zingizga o'rtoqlaringiz bilan uyni to'sib tashlagan. Nima, men yig'ishtiramanmi? Ha, sen yig'ishtirasan. Oyim kelsalar, hali hammasini aytib beraman. Ayt, buni ko'rasan. Qani, marhamat, malika. Rahmat, rahmat, dadasi. Bonasi. Tushunmadim. Assalomu alaykum. Nima bu ahvol? Bu yerda nima bo'ldi, dadasi? Men ham mehmon edim, shekil. Ha, men ham. Qizim, nima bo'ldi? Dodam, akangiz qanilar? Tepada. Tepada? Baxtiyor? Tushunmadim. Yig'ishtir shu telefoningni. Baxtiyor. Ha, dadajon. Qani menga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani kelinchi? Yaxshimisiz? Menga qara, Baxtiyor.
Bu nima ahvol? Bu yoyib tashigan narsalarni bir oyda ham yig'ishtirib tugata olmayman-ku. Kechiring, oyi. Tez yig'ishtiringlar. Dada. Xo'p, oyi. Mana buni yashirib qo'ying. Jonim meni. Assalomu alaykum. Kim buni bu? Aytib bergandim-ku hammasini. Ani do'dir Murod pulimi? Ha, o'shani pullar. Pullarni Sarvar bekitib qo'ydi degandingku. Ota-onasi bilib qopti. O'shanga menga olib kelib berdi. Ha, dadasi. Nimaga kulyapsiz? Ha, biz ham kulaylik. Hammasi joyida. Hay, erkalanishga aralashmagin. Voy. Sizlarni hech tushunib bo'lmaydi. Ha, endi. Ona qizim mana. Kejon. Qani xonangga yurchi. Bo'lib tez, narsalaring hammasini yig'ish. Kiraveringlar, kiraveringlar, hozir kiraman. Bo'la qol, tez. Ona qizim mana. Ona bilmasina, shuncha pula. Tag'am, ona buni ko'rib bilib yurak yorilib ketmasa, ona kerak menga hali. Xo'p. Xo'sh o'g'lim, kontraktni to'lagan bo'lsang, ertadan o'qishing boshlanadimi? Bo'ldi, bo'ldi. Choy ich. Ha, oyijon, ertadan boshlanadi. Barakalla bolam. O'zimiz kuzatib qo'yamiz seni institutga. Dada, yosh bola emas-ku. Endi institutga mo borib qo'yamizmi? Kim senga bor deyapti? Nabiram bilan o'zim boraman o'qishga. O'sha institutga eshigidan kirguncha ko'zim bilan qarab turaman. Ol qizim, sovmasdan. Bobo, shart emas birga borishingiz. Yosh bola emasman-ku, o'zim bora olaman. Qolaversa, kursdoshlarim nima deydi? Kursdoshlar bilan meni nima ishim bor? Menga o'qish nasib qilmadi. Mana dadangam yoshligida o'qimayman deb turib oldi. Zo'rlamadim. Mana oilamizda birinchi bo'lib sen oliy ma'lumotli bo'lasan. Bu nabiram oliy ma'lumotli bo'ladi deb men necha yildan beri kutdim, bilasanmi? Mana shu kunlarga yetib keldik. Xudoga shukr. Shuning uchun seni men o'zim kuzatib qo'yaman. Xo'pmi? Ha, o'g'lim. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Yo'q, yo'q, o'tiraver, o'tiraver. Ha, talabalikka harakatman. Tayyorgarlik, ha? Aha. Ha, yaxshi. Shunga to'yasan. Oling, gumbayang. Ha, yo'q, yo'q, o'zing yeyaver. Men talabalik yillarimda gummiga rosa to'yganman. Rostanmi? Ha. Bizning paytda boshqacha bo'lardi gumma. Ha, yaxshi. Shunday qilib, ertaga o'qishingmi? O'qishni birinchi kunimi? Ertaga o'qishmi? Ertaga darsga borasanmi? Nega jimsan? Ha, ertaga. Ha, yaxshi. Endi mashinamni qaytarib berasizmi? Erta kelaversin, keyin gaplasharmiz. Ha, menga qara, o'zi kontraktmi yo byudjetmi? Grant? Grantmi? Yo'q, kontrakt. Kontraktmi? Grant, kontrakt hali bilmadim. Ey, nimaga dovdiraysan? Grantmi yo kontraktmi? Nimaga? Bilmadim. Shu paytgacha nimaga anig'ini bilib kelmagansan? O'zi o'qishga kirgan odam ham shunaqa beparvo bo'ladimi? O'zi aniq o'qishga kirganmisan yo aldab yuribsanmi? Ha, kirdim. Xo'p. Grantmi yo kontraktmi? Unisini bilmayman. Maylimi, ertaga so'rab kelsam. Nima qilasan so'rab? Nima qilasan so'rab? Xabar to'lasi qo'lingga diplomni olib, institutni bitirib ketayotganingni so'rarsan. Xo'p. Xo'p, shuna qilaman unda. Qanaqa kallavaramsan? Ertani o'zida so'rab kelgin.
Tushunding mi? Ey, dovdir. Qiynalmadingmi? Yo'q, qiynalmadim. Bilasan, meni yonimda kim o'tirdi? Kim o'tirdi? Anu, boshqa sirsda janjalkash bola bor-ku, Shahzod. Kim edi shu? Shahzod bor-ku. Voy ha, anu bolami? Hmm, o'sha. Voy. Inske kiribdimi yo kirmabdimi? Buni bilmadim. Voy, ish qilib bizlar bilan o'qimasin-da shu. Hmm, ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yashmisan xola? Yaxshi, rahmat. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Oyjon. Ha, nima deysan? Iltimos, keling. Ular endi institutda ham orqangdan yuramanmi? Oyjon, men bu yerga bir o'zim kira olmayman. Ayo, ular endi sharmanda qilasan? Yo'laman, oyjon. Voy, tuba qildim, o'zingni institutingga nimaga kira olmaysan? Oyjon, faqat bir kun keling, keyin boshqa kunlari o'zim kiraman. Voy, bora olmayman. Meni ishlarim ko'p. O'zing kir. Oyjon. Ya bo'pti, vaqtim nima? Alo. Oyi. Nihoyat Instagramga rasm joyladim. Endi darsga kirsam ham bo'ladi. Mayli bolam. Mayli o'g'lim, yaxshi. Hayot uyingdagilar kechdi-ya. Murod, nega butun oilang bu yerda yig'ilib oldi? So'rama. Bobom institutga kirishimni o'z ko'zlari bilan ko'rmoqchi ekanlar. Shunga orqamdan kelilar-da. Qanday qilib kirasan? Hali o'qishga qabul qilinmading-ku? Bilmadim. Hech bo'lmasa, eshikdan kirishimni ko'ray degandirlar-da. Ha. Shohruh, ha. Sen nega bu yerdasan? Dadam kecha ertaga o'qishga borasanmi deb so'radilar. Ha deb qo'ydim. Shunga institutgacha kelib oldingmi? Yo'q, sizlarda ishim bor edi. Uf, yana qanaqa ish? Bu safar boshimizga qanday baloni yog'dirmoqchisan? Ja oshirib yubording-ku. Nima gap o'zi? Dadam grantga kirdingmi, kontraktga kirdingmi deb mendan so'rab qoldilar. Nima deyishni bilmay qoldim. Murodni 4 millionga tushirdim. Men sababli uni hozir boshi baloda degan. O'rtoq, biror ilojini qilamiz dedim-ku. Xavotirlanmagan. Bo'pti bolalar, sizlar darsga kiraveringlar. Meni qiladigan ishlarim bor. Keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'pti, gaplashamiz. Xo'sh, nima qilamiz? Buni qaralar. Endi nima qilamiz? Sekin-sekin balaymiz. Sarvar, o'zingmisan? Botir, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilar yaxshi. Murod, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Sen yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Bu yerda nima qilyapsizlar? O'qiymiz. Bu yerda o'qiymiz. O'zingchi? Ha, demak birga o'qirganmizda. Ha. Zo'g'i, sen ham kirdingmi? Ha. Bitta o'zim emas. Gulnoz, keling. Salom bo'linglar. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Sen ham shu yerda o'qiysanmi? Ha, sen ham shu o'qishga kirdingmi? Haligi. Ha,
Okuydu, okuydu. Xudo xohlasa. Tushunmadim. Sizler kiraveringlar, biz hozir kiramiz. Xo'p, mayli. Ko'rish kuniga qolmaylik. Mayli, bolalar, gaplashamiz. Mayli, xo'p. Qaranglar, hamma darsga kirib ketyapti. Biz ham kech qolmasdan kira qolaylik. Mayli. Ey, men nima qilaman? Sen ham yur, dars boshlangandan keyin ketaverasan. Bo'pti, ketdik. Qani, yura qol. Birinchi nima dars ekan? Bolalar, negadir ko'nglim tortmayapti. Kirmay shu yerga. Bo'pti, men ketdim. Xayr. Mayli, o'tib ketsam? Bolalar darsga ketdi. Shoshilma. Sen hali kontraktga pul to'lashing kerak-ku. Men darsga kiraman. Hech narsani bilmayman. Yana biror ishkal chiqarmasaydi, ketdik. Mayli, yuraver. O'qishni boshlab oldik, xudo xohlasa yangi yilda chaqirib, chiroyli qilamiz. Yaxshi qiz, ismingiz nima? Taxmina. Taxmina, yana 4 yil birga bir guruhda o'qirganmizdi. Ha, xudo xohlasa. O'qituvchi kirsa, yo'qlama qilsa nima qilamiz? Nima qilardik? O'tiraveramiz. Agar bundan kimdir qo'rqishi kerak bo'lsa, bu biz emas. Murod, o'qituvchi kelib qolmasidan keta qolgan. Rostdan ham chiqib keta qol. Shu to'g'ri aytasan. Qayoqqa? Ko'chaga. Dars boshlanmasdan. O'tiring joyingizga. Telefoningizni olib qo'ying. Hurmat bolalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Tamom bo'ldim. Nimadir dedingizmi? Yo'q, ko'zlaringiz chiroyli. Yaxshi keldinglarmi? Hamma darsga tayyormi? Dars boshlanishidan oldin bitta yo'qlama qilib olamiz. Xo'sh. Endi Murodov tomon bo'lding. Men ustoz. Ahmoq. Akromov. Men. Sobirova. Men. Endi nima qilamiz bolalar? Endi u yog'ini o'zing bilasan. Murodova. Men. Xo'sh, yana kimni familiya ismi chiqmadi? Mening ismim chiqmadi. Ism familiyangiz nima? Sobirova Mahliyo. Sobirova Mahliyo. Ha, bor ekansiz. Huh, qo'rqib ketdim. Birinchilardan bo'lib grantga kiraman, ismim chiqmaydimi? Xan Sarvar, rasa tayyorlanganding-ku? Birinchi o'rinda kiraman deb. Ha, nechinchi o'rinda bo'pti? Ikkinchi o'rin. Sizning ismingiz chiqmadi-ku? Nega turmadingiz? Mana bu bolaning ismi chiqmadi. Turing, ism familiyangiz nima? Gapirishni bilasizmi? Ismingiz? Murod. Familiyangiz? Avazov. Avazov Murod. Bunaqa talaba ro'yxatda yo'q-ku? Balki adashib boshqa guruhdan kirib qolgandir. Ha, shunaqa. To'g'ri, shunaqa. Bo'lishi mumkin. Hozir. Mayli, siz guruhingizni toping. Ko'rdingmi? Shunaqa bo'lishini bilardim. Aytgandim ko'chaga. Bilib qoldi. O'rtoq, boyagi bola bor-ku, yonidagi qizning ko'z chiroyli ekan deb aytdi. Shuning uchun bu yerga kirib olgan. Ha, chinarli. Yosh bola emas-ku. Shuni ayting, dovdir. Botir, boya o'qishga kirdim deb o'ziga ishonmasdan gapirgandi. Yoki menga shunday tuyuldimi? Yana bilmadim. Balkim bundachi bir gap bor. To'g'ri. Murod,
Nega bu yerda bitta o'zing o'tiribsan? Aslo so'rama. O'qituvchi sezib qolay dedi. Ana bolalar chiqishyapti. Kelasi ham shu yerda. Qancha yaxshi bo'lib kelding. Kelinglar o'tiramiz. Qalaysan? Ha, dars qalay o'tdi. Zo'r. Hamma bilan tanishishga ulgurgandirsanlar. Taxminiga shama qilyapsanmi? Sen avval ana u muammoingni hal qilaylik. Jonga tegding. Hal qilamiz buni bugun. Oldin kursdoshlar bilan yaqinroq tanishib olaylik. Qizlar. Salom. Salom. Sizning ishingiz hal bo'ldimi? Ha, hal bo'ldi. Yana 4 yil birga o'qiymiz. Voy, kursdosh bo'libmiz-da. Ha. Yuringlar u bu joyga borib aylanamiz. Kursdoshlar bilan yaqindan tanishib olardik. Ha, nima deysizlar qizlar? O'rtoq, birga aylanishga boramizmi? Mayli. Agar hamma o'rtoqlarim borsa, mayli. Yurmaysanmi? Kim meni olib boradi? Biz kursdoshlaring bilan. Kursdoshlarim bilan aylanishga kim meni olib boradi? O'zing yura olmaysanmi? Noqulayda. Men bitta o'zim aylanishga bormaganman. Faqat oyim bilan yurardim. Tushunarli. Bo'pti, yur, o'zim qo'lingdan ushlab yuraman. Yuring, taxmini kuzatib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. Axir kursdoshmiz-ku. Ha, mayli. O'rtoq, uyga ketamizmi? Mayli. Qorni ochmaydimi? Ochdi. Yur, birinchi ovqatlarni keyin uyga ketamiz. Bo'ldi, xo'p. Lekin aylanish ham mazza bo'ldi-ya. Ha, aytma. Bo'pti bo'lmasa, men ham uyimga ketdim. Mahliyo, men uyga qanday qilib ketaman? Oyingni chaqir. Men senga bunaqa enagalik qilib yura olmayman. Bo'pti, ertagacha. Alo, Manisa. Alo, oyi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, meni olib keting. Men Pushkin haykali bor bog'da turibman. Bo'pti, hozir boraman o'sha yerga. Adashib yurmagin, joyingdan qimirlama. Hali o'qishi hal bo'lmagan u. Yur shuni qara buni. Ey, yur, undan ko'ra uylaringga olib qo'y. Ketdik. Telefoni ham ochiq. Qayerda yurib shu payt kecha? Uf. Shohruh? Shohruh? O, dedecan. Bir yaqa ki. Ki. Assalomu alaykum, dedecan. Aleyküm assalom. Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimsan? Qayerdan kelyapsan? Soatni qara. Institutdan. Institutdanmi? Ha. Ha. O'qishlaring qanaqa? Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Xursandman. Choy ich, choy ich. Yaramas. Kimni aldayapsan? Hech qatga o'qishga kirmabsan-ku. Qayerdan bildingiz? Endi keldi hujjatlar. Endi kiribsan qanaqadir chet elmi, xorij o'qishiga. Ma.
Yok ya, geldi mi hocat? Ha, tabrikleyin dedeciğim. Kırpma o kışkı. Hey! Ha, şuna kadar geplerdin. Doğru kılıyansız. Ha, şuna kadar. Maylı Murat, bu yağı gözüm ketemem. Bobdi, ertege koruşamız mı? Ha, albatta koruşamız. Ahır bitti grupta okuyumuz ku. Dar o yüzden gizden çıktı mı? Hayır, etkence. Bobdi, Maylı. Ha, Sarvar? Murat, biz yığıldık. İşini hal kılıyapmaz. Vay, toxtanglar. Birge hal kılamız degendik ku. Doğru, lekin seni bezovta kılmaylık degendik de. Nima, u restoranda bitta men o'tirganmidim? Ha, bo'pti, kela qol. Ketib qolmalaring, hozir boraman. Mayli, xo'p. Bo'pti. Salom, Taxmina. Salom. O'qishdan qaytyapsanmi? Ha, nima edi? Yur, xohlasang birga aylanamiz. Ha. Meni sen bilan aylanib yurishga vaqtim yo'q, xo'p? Ha, aytgancha boshqa mahallamni atrofida o'rlashib yurganingni ko'rmay, tushunarlimi? Ya, axir bitta mahallada turamiz-ku. Endi seni deb ko'chib ketishim kerakmi? Tavba qildim. Nima bo'ldi? Yig'ilib qoldimmi? Yo'q, hal etmayapti. Bolalar, meni tabriklanglar. Ha, yana nima karomat ko'rsatding? O'qishga kiribman. Qabul qilishibdimi? Qada. Ey, zo'rku, tabriklayman do'stim. Kel o'tir. Eng asosiy yangilikni aytmayapman-ku. Mana, ol Murod. Qayerdan olding? Dadamga bo'lgan voqeani aytib berganman. Sen uchun boshqalar aziyat chekmasin deb berdilar. Bu yerda qancha? 500 ming. Nima? 500 ming? Ha, 500 ming. Birdaniga aqlli gapirib ketganingga hammasini olib kelibsanmi debmiz? Shuni berganlarga shukr qilsang-chi. Buni qo'ysak ham baribir 2 million yetmaydi. To'g'ri. Balki uydagilaringa aytarmiz, ha? Esing joydami? Ularga nima deyman? Ishonchlaringni oqlolmadim. Bergan pullaringni ishlatib qo'ydim deymanmi? Yo'q. Bobo mendan qattiq xafa bo'ladilar. Men ish topishim kerak. Biror bir restoran yoki kafega kirib ishlashim kerak. Senlar ham qarab turmasalaring kerak? Qarab turmaymiz. Havo turlanmi? Biz ham ish topamiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi ko'zimizga qarab yuradigan bo'ldik-da. To'g'ri. Meni deb bo'ldi hammasi o'zi. Uzr so'rayman, og'aynilar. Bekor o'qishga kelding-da. Nima, senga og'irligim tushyaptimi? Men seni o'ylaganimdan gapiryapman. Bilamiz, nima uchun bu yerga kelganingni. Sen taxmin uchun kelyapsan bu o'qishga. Agar bu yerda o'qmasliging bilib qolsa, hammani aldab yurganingni bilsa, seni umuman yuzingga ham qaramaydi. Kim aytdi meni bu yerda o'qimaydi deb? O'qiyman. Xudo xohlasa kontrakt pulini to'lasam, albatta o'qiyman. Keyin menimcha u qiz tushunadiganga o'xshaydi. Agar bilib qolgan taqdirda ham to'g'ri deb qabul qilardi. Menimcha. Nimani to'g'ri qabul qilar ekan? Super kontraktga kirib qolganingnimi? Yoki kontrakt pulini restoranga to'lab yuborganingnimi? Yoki institutda o'qiyapman deb hammani aldab yurganingnimi? Gapir.
Doğru dostum, o'ylab ko'r. Ustoz aytgan vazifalarni bajardingmi? Ha, bajardim. Taxmina, kimni kutyapsan? A? Menmi? Ha, sen. Hech kimni? Ha, ko'rinib turibdi. Hech kimni kutmayotganing? Haligi Mahliyo, kelayotganingda Murodni ko'rmadingmi? Murod kelmaydi. U o'qishga kirmagan. Nima? O'qishga kirishiga balli yetmay qopti. Super kontraktga tushibdi. Keyin kontrakt bo'lni ishlatib yuboribdi. Xullas, u hali bizda o'qimaydi. Salom Taxmina. Salom, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Bugun darsda ko'rmadingiz? Ha, boshqa guruhga tushib qolibman. O'shanga oldinglarga qaytishga harakat qilyapman. Tushunarli. Ha, uyga. Yo'q bo'lmasam kuzatib qo'yaman. Mayli. O'qishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, o'qiyapman. Murod, ertaga o'qishga kelasizmi? Ha, albatta, har doimgidek kelaman. Murod, kimni aldamoqchisiz? O'qishga kirmagansiz-ku. Tushunmadim. Men hammasini eshitdim. O'qishga kirdim deb hammani laqillatib yurgan ekansiz. Taxmina, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimaga hammaga yolg'on gapirganingiz? Menga ham juda ham qiziq. Mendan jahlingiz chiqmasin. Men sizga hozir hammasini boricha tushuntirib beraman. Dadajon, restoraningizda ish ko'p-ku. Nima qildi? Bitta kursdoshimni ishga olsangiz. Restoranimga har kimni ham ishga olavermayman. Xudo biladi. U bola restoranda ishlashni biladimi, yo'qmi? Mijozlarga xizmat qilishni biladimi, yo'qmi? Hozir juda ham qiyin ahvolda. Ish topmasa bo'lmas ekan. Qolaversa, men unga meni dadajonim juda ham mehribon. Hech kimdan yordamlarini ayamaydilar, deb qo'ydim. Men senga necha marta aytganman? Yolg'on gapirish yomon odat. Bitta sinab ko'ring. Dada. Qizim, jonga tegding. Mayli chaqir. Suhbatdan o'tsa, ishga olamiz. O'tmasa, foydasi yo'q. Dadajon, bu meni kursdoshim Murod. Murod, bular mening dadajonim. Shu restoranning egasi. Oldin siz bilan ko'rishmaganmizmi, yigitcha? Balkim. Yer dumaloq deyishadi-yu. Aynan bugun shu gapga ishondim. Sizga ish kerakmi? Ha, ishlamoqchi edim. Qo'lingizdan nima ish keladi? Bilsak bo'ladimi? Siz buyuravering, men bajarishga harakat qilaman.
Ko'ramiz unda. Qizim, sen uyga ketaver. Biz o'zimiz gaplashib olamiz. Mayli, unda men ketdim. Sizlarga omad. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Yana qayoqqa ketyapsan? Bugun sarvarlar bilan dars qilamiz. Qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Kechroq qaytaman. Xavotirlanmang. Bo'pti, yaxshi borib kelgin. O'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Bo'pti, toyjon. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, yaxshi bor. Ertaroq qaytgin. O'g'ling yana ko'chaga ketdimi? O'rtoqlari bilan dars qilgani ketdi dadasi. Xavotir olmang. Shuncha ishni qilib jim yurding, ha? Kechiring dada. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Bir og'iz maslahat solsang bo'lardi-ku. Sizlarning ishonchingizni oqla olmadim. Ayniqsa bobomni. Sizlarga bu haqda aytishga tilim bormadi. Tur o'g'lim, ketdik. Dada, men hozir bora olmayman. İşlerim juda ham ko'p. Keyin ishlaysan. Avval o'qishingni hal qilaylik. Axir pulimiz yetmaydi-ku. Qayerdan olamiz shuncha pulni? Aytdim-ku, ozginasini ishlatib qo'ydim deb. Bu yog'ini men hal qilaman. Bitta o'g'limni kontraktni to'la olmasam, men nima qilib yuraman? Rostami dada? Ha. Yursang chezmalanmay. Rahmat dadajon. Bu haqida bobom eshitsalar, mendan jahllari chiqmaydimi? Bobonga aytmaymiz. Muhimi sen o'qisang bo'ldi. Yur. Va nihoyat talaba bo'ldim. Bolalar, o'qishim hal bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat do'stim. Rahmat. Talabalik muborak bo'lsin. Rahmat o'rtoq. Bo'lar ekan-u. Hammaga rahmat.